Assalomu alaykum, qizlar. Sumka yasash VIP kursimizda nimalarni olishinglarni sizlarga ko'rsatib beraman. VIP kursimga qo'shilsanglar, sizlarga bonusiga nimalarni beraman. Birinchi o'rinda леска. Mana shunaqa леска dan bitta, hozir kattasidan mana shunaqa bitta yangi леска jo'natib beraman. Bundan bemalol 4-5 ta sumka to'qisanglar bo'ladi. 0,5 yoki 0,6 millimetrligidan bittasidan jo'natib beraman sizlarga. Undan tashqari yana sizlarga zanjir. Mana shunaqa sifatli zanjirlarimizdan jo'natib beraman. Mana. Eng qimmat zanjirlardan bitta zanjir qo'shib beraman. Buni rangi o'zi shunaqa. Keyin кольцо. Mana bunaqa bitta sumkaga kerakli bo'lgan ikki dona кольцо dan jo'natib beraman. Buni кольцо ni o'zi bo'ladi, chiroylikkina bo'ladi. Uni jo'natib beraman. Va mana bunaqa ilgakni o'zidan ham alohida ikki dona jo'natib beraman. Va sizlarga yana hozir yonimda yo'q, magnit jo'natib beraman. Va istalgan turdagi durdan jo'natib beraman. Ya'ni o'zinglar tanlaysizlar. Mana bunaqa qora dur xohlaysizlarmi, пачка lik, rangini qaranglar. Yoki mana shunaqa shakldagi kichkina millimetrdagi durlarimizdan xohlaysizlarmi? Yoki bunaqasidan. Yoki to'rtburchak kvadrat durlarimiz bor, ulardan xohlaysizlarmi? Qaysidan xohlasanglar, jo'natib beraman. Mana. Mana bundan xohlasanglar, bunaqa durdan ham jo'natib beraman. Kursimizni narxi 250 ming so'm. Hozir скидка da ulgurib olsanglar bo'ladi. Ha, yana bir gap, sizlarga hamma kerakli asbob uskunalardan tashqari pochta pulinglarni ham pochta ofisigacha o'zim hisobimdan to'lab beraman. Bemalol foydalanib olsanglar bo'ladi. Bu VIP kursimizda sotib olgan qizlarga floristika kurslarimdan 50% chegirma ham yutib olishinglar mumkin. Xohlagan kursimga 50% chegirma yutib olib, gul yasash kursiga ham qo'shilsanglar bo'ladi.